Agar sizlar ham ключ inglarni yo'qotib qo'yaverib, joninglarga tegan bo'lsa, sizlar uchun ключ набор i jinnisini olib kelib qo'yganmiz. Nomiga bo'lsa, вообще maza qilib yubordim. King Queen, ya'ni qirol va malika ekan. Xullas, xuddi shu ko'rayotgan ключ набор imiz, ko'ryapsizlar. Mana buni qarang. Вообще maza qilib yuborasiz. Hamma narsa shunaqa аккуратный turadigan bo'lsa, menimcha hammaga yoqsa kerak. Kimdir kelib ключ ingni berib tur, uningni berib tur, buningni berib tur deydi. Buni ichidan bittasi joyidan yo'qolib qoladigan bo'lsa, qayerda, qayerda deb qidirib qoladigan variantni ko'ryapsizlar. Hozir buni ichida nima nimalar borligini bitta-bitta sanab beraman. Bu 58 talik набор imiz ichiga nimalar kiradi? Men sizga bitta-bitta sanab beraman. Ko'ryapsiz, ikki xil variant трещотка miz bo'ladi. Трещотка uchun mana bu yerda ko'ryapsiz, переходник. Undan tashqari bu трещотка mizni головка, насадка lariga keladigan bo'lsak, 8 размер dan boshlanib 27 размер gacha variantlari bor. Mana bu ko'rayotganingiz bo'lsa, неудобно joylarga bemalol ishlatsangiz bo'ladi, qayriladigan varianti. Undan tashqari bitta bolg'asi bo'ladi. Xo'p, шестигранник i bo'ladi. Отвертка uchun головка, насадка larimiz bor. Xo'p, шестигранник varianti bor, плюс минус varianti, звездочка variantlar bor. Undan tashqari krokodilimiz bor. Отвертка larimizni плюс минус, mana bu yerda звездочка varianti bor, ko'ryapsiz. Undan tashqari bitta 11 bo'ladi va mana bu yerda 10 размер dan 17 размер gacha ключ набор lari bo'ladi. Kimga shu 58 talik набор imiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Manzillarimizni eslatib o'taman. Chinoz shahar, Dehqon bozorini shundoq yonginasida joylashgan Elitstroy do'koni, bemalol kelaverasizlar.